Assalomu alaykum hammaga o'zbek zabon yurtdoshlar, sizlar bilan birgalikda Davron va uning tomoshabinlari. Ha, ko'rib turibsizlar, bu joy bizda doimiy videolarimizdan joy. Hamma uskunalarimiz va studiya tarzidagi kitoblardan aloqada edi bo'lish kerak, chunki kitoblar bizni yoshlarimizga yetkazishimiz kerak bo'lgan asosiy messejlarimizdan bittasi. Soat kechki 3 AM, ya'ni kechki 3 ertalabki 3 desa ham bo'ladi, biz uxlamaganmiz. Anchadan beri harakat qilayotgan, uzoq vaqt kutgan kontentimiz ustida turibmiz hozir. Ko'rsataman bolalar qanaqa qilib ishlashyapti. Ko'rib turganingiz mana Odilbek Azimov. Nimalar bilan bandsiz? Ana biz anchadan beri orziqib kutgan kun keldi desam ham bo'ladi, chunki biz buni ustida juda ham qattiq ishladik. Xudo xolosa o'zbek YouTube olamini bumbulani portlatadi desam bo'ladi. Azbek hissiyotlari qanaqa? Assalomu alaykum. Hissiyotlar a'lo darajada. Ertaga nima bo'lishini ham ko'ramiz. Lekin niyat juda katta. Xudo xohlasa bu hozir gilamimiz tagida ushlab turish uchun moslamasini yasayapmiz. Kartondan qilinyapti bu narsa, ko'rib turibsizlar. Bu yengil bo'lish uchun kartondan qilinyapti. Asosiy motorimiz albatta bu skeytning o'zi. Qaysir vlogda aytganman, sotib olganimiz Odil Azimovdan birgalikda Dubai Mall'ga borib sotib oluvdik. Doppa bugun kun davomida ishlaydi. Ko'rib turibsizlar, bu pult skate boshqarish uchun va bizning uskunalarimiz Ronin va uning ukaxona desa ham bo'ladi. Bu ishlash kerak, dron. Asosiy suratga olish ishlarini biz ADD'dan foydalanamiz. Bu kamera juda ham ko'p dunyo tan olgan vloglar tomonidan ishlatiladi. Ish juda qizg'in davom etmoqda. Odil Azimov xayollarida bir narsalar hozir. Lekin bu vlog chiqqanida kontent ko'rib bo'lgan odamlar, to'g'rimi? Ko'rib bo'lgan bo'ladi. Ha, xudo xolasa mashhurlikka erishib bo'lgan bo'lsa kerak. Popuklar pardaniki alohida tiktirildi bu narsa. Aytib to'lasiz. Komandamizning boshqa ikkita a'zosi, birin bittasi Said aka bo'lsa, bu Said aka hozir ketdi Tailandda o'zining alohida kontentlari bilan juda ham band. Yana bir ukamiz, komandadoshim Isoqjon bo'lsa, O'zbekistonda ta'til vaqtida. Shuning uchun ularni ko'rmayapsiz, insonlar. Lekin qolgan Tizil Team a'zolari iloji boricha, bor kuch g'ayratlari bilan bu kontent ustida ishlayapmiz. Do'stlar, ko'rib turganingizlar meni bugungi ish kiyimim. Aladinni kiyimi. Endi videoda ko'rgansizlar, bu qanaqa ko'rinadi o'zimni hali bilmayman bu video olinayotgan paytda. Lekin video ko'rdinglar, kontentda balki yarashgandir, balki yarashmagandir. Shu kontent kommentariyasida bildirsanglar bo'ladi. Xo'p, ishtondan boshlaymiz. Ishtonni qarang, keling. Qaysi tomoni bu? Ha, bo'ldi, bu tomon bel mana. Chazuluvchan xususiyatga ega. Mana har qanaqa ish bajarsangiz ham bo'ladi, ya'ni shpagatsiz bo'ladi. Nima qilsa bo'ladi, kiyim ko'ylak qilib kiyib olsa ham bo'ladi, qara. Ham bismillah. Chamas. O'zbekiman, mana yana tani. Oldi, u tepa ko'tarib. Tepa belli chiqara olasiz, aka. Tepa yana. Yana ko'taring, ko'taring. Ha, ko'taring. Bir ikki rol o'ynamayapman. Ko'taring. Endi kamdan keyin shunda o'xshaydi. O'zi yerga ko'tarasizmi bo'ladi? Oq futbol kiyishib kela endi hozir bu sinov, test. Kamzorni ko'ramiz hozir. Ana. Tizoving. Tizoving. Va bunga biz o'zimizni o'zbek doppisi va piyolasini qo'shganmiz. Aynan Aladdin, bu Arabiston Aladdin emas, o'zimizni Aloviddin. Aloviddin, o'zbek Aloviddini. Shuning uchun mana o'zbek doppisini hozir boshimizga kiyamiz. Va Aladdin tayyor, qara Aladdin. Ha, ko'rib turibsizlar. Aladdinmiz, Aladdin. Andijoncha gaplashib yuraman. Sholishma bo'ri. Ha, KC'da versiyasi umuman boshqacha, to'g'rimi? Qarang, bu umuman boshqa narsalardan quriyapti bizniki. O'zbekchasi. Okay, cool. I just need Jesse to show up with the rest of the supplies. He should be here soon. Biz bu KC'chalik boy emasmiz. I forgot the remote.
What'd you do? Chakadoni boy the video xolos. Bu videoda ko'ryapsizlar, u bizda video davno chiqib qo'ygan bo'ladi. U prosta sizlarga qanday skate yasaganimizni ko'rsatyapmiz. Keyinchalik misol uchun sizlar ham bizdan inspire bo'lib, ya'ni o'zbekchasini bo'ladi. Ruhlanib salom qilasizlar. Yana ham yangi yo'llarni topib, balki Toshkentda bo'lar bu narsa keyinchalik. Toshkentda bo'lar. Videoyimizda bir qisqa joyi bor, shu joy uchun dron ishlatishimiz kerak. Bilasizmi, Odiljon nima xavfli? Bilaman aka, men uchun sen xavfli aka. U mayli, u gap to'g'ri, chunki mana qozim. Odilbekni anaqalar. Men pasiyon ochib bergan odamizman menda, dronni. Qancha professional darajada yetganmiz dron uchish bo'yicha. Kurslarga bordim, deb. Nechi bo'l soat? 5. Soat 6 qoldi. Sizning uchargilamchamiz tayyor azizlar. Biz videomizni boshlaymiz tez orada. Davay. Bizlarga omad tilaylar. Xohlasa zo'r video bo'ladi. Bay, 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 bay. Chetiga bosvormang hozir, qirsin. Chetda sal chetda turganga o'xshaysiz. Kechasi bilan uxlamasdan gilam tanlash, uch oy gilam tanlash ancha muncha emas ekan, lekin biz uddasidan chiqdik. Azbekka, Davronaga va Kamina Odilbek, we did it, bro. Yes. We did it. Eng kattasi men ko'targizib qo'ygan eng og'irlari. Bu nima? Omad panam. Qo'llab qo'yaramiz. Xo'p. Hurmatli do'stlarim, biz hozir Dizel komandasi va akamiz Latif aka bilan birgalikda Dubai Half Road degan tomonga qarab yo'l oldik. Baxtga qarshi biz hamma uskunalarimiz ishlashdan to'xtab qolgan. Sababini bilmayapmiz. Qancha aytaman? Olish jarayoni ko'rtirsizlar, hammamiz uyqusirab turibmiz. Gaplar kelmayapti. Uxlamaganmiz. Kechasi bilan shu gilamning tagidagi motor ustida ishladik. Umid qilamiz bu paytgacha bu qo'yilgan videoyimiz, chunki qo'yilgan bo'ladi bu payt. Qo'yilgan videoyimiz prosmotri ancha bo'ldi, ko'pchilikka yoqdi deb umid qilamiz. Agar yoqmagan bo'lsa bu videoni ham qo'ymasdim. Videoda qayerda bo'ladi bu joy bilmadim, lekin dronni shu yerda uchiramiz. Hozir dronni Okay, nima deydi dron haqida? Videoga olishsin. Dubayda juda ham restriction. Taqiqlar juda ham ko'p Dubayda. Dronlar bilan bog'liq, lekin harakat qilamiz, aynan ozgina bir 2 minutlik syomka qilishimiz kerak bu yerda. Endi qaytib ketamiz, lekin aynan hozirgi holat, videoda ko'rgan holatingiz qanday bo'ladi? Karton Bayon ustiga Aladdinning gilamchasini solib, bu havoda muallaq turibdi-ku aka. Qalay aka? Jani mashina olib to'g'ri qilgan ekanmiz aka. Gilammi yo nimani? Mana atrofidagi. O'zingiz tomonga sal torting gilam. Orqaga. Mashallah. Biz buni sinovdan o'tkazib ko'rdik. Hammasi joyida, hammasi ishlayapti. Hozir ko'rganingizdek, endi kiyim almashtirish qoldi xolos. Maymunniki. Hali uchib qayrilgan tapshidan olish kerak edi. Ha, shunaqa bo'lganda. Kelinlar tapshi. Bu zamonaviy aka, bu zamonaviy aloqa edi. Zamonaviy. Nasib qiyasmi? Hozir chang bo'ladi. Aka, Aladdin o'zi aslida o'zbekistonlikmi? Andijonlik. O'zbekistonlik ko'rdi, Andijondan g'irt. G'irt Andijonlik. Syomka jarayonlari qanaqa ketyapti aka? Syomka jarayonlari hozircha hammasi yaxshi. Hech qanaqa nima edi? Mana qiyinchilik. Qiyinchiliksiz. Bundan buyog'i ham hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Noxolis. Aka, men buni yaxshi ishlatasizmi?
Yo'q, ishlata olasiz ya. Tashin, aka tezlashing. Akaga aman deylar. Aka tezlashing, siz ham hoziroq tezlashing, siz ham tezlashing. Tezlash oring. Qattiqroq. Siz aka sekinroq, sekinroq. Tezlashing aka. You're cheating. Can we go on? Okay, can we go on? One. Wait, one. You're recording! You're the one who's recording! Yeah. I'm saying you don't have to rush. It's hard to find. You have to say. Can I go on? Can I go on? Помнишь, мы мультик с тобой начали смотреть про Аладдина? Это вот Аладдин. Ну он на краю. Так, ну это kind of magic, ну? After me. After me. Он едет. Так будто будет. Or 100 wish. 100, who wants 100 wish? Because you care. Voy do'stlarim, ko'rib turibsizlar, juda ham charchaganman. Bu video menimcha Aladdin vlogining oxirgi videosi bo'ladi. Videoda ko'rgansizlar, mana bunaqa holatlarda bu narsani tayyorladik. Mana biz hozir ayni vaqtda Odilbek mazasi bo'lmay qoldi. Mana u hozir doktorxonaga ketgan. Bu yerda Birdan kichkintoy bolalar meni boshim og'ritishyapti. Ertalabdan beri uxlamaganman. Shuning uchun o'z shunaqa qiyinchiliklardan o'tgan vlog demoqchiman va Yusuf subscribe. Say like subscribe. Obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Kanalga obuna bo'lish unutmanglar. Like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'laman. Korup tutuşlar ya. What are you trying to say? I'm trying to eat you! Finish. Bugün vlogumuz tugadi, o'zidan qaysi ketdi. Sayohatlarim davom etadi sizlar bilan. Bye.